Bizani obunachilarimiz ichida o'rangan va o'ranmagan opa singillarimiz juda ko'p. Biz sizlarga har taraflama удобный qilib zo'rlarni olib kelyapmiz. Xohlasanglar, yubkali variantlarni, xohlasanglar, mana bunaqa shimli variantlarni xarid qilib olsanglar bo'ladi. Qaranglar, qanaqangi chiroyli variantda. Mana buni ko'ryapsizlar, yoqalari ham yopuvgina variantimiz. Oldi qismlarini ko'rsatib o'taman. Toshlari qoqilgan variantda, даже cho'nchak qismlaridagi toshlari ham, mana, ko'rsanglar, qoqilgan variantimiz. Kir mashinaga solib yuvsanglar ham sifatini umuman yo'qotmaydi. Xohlasanglar, shimli variantini, xohlasanglar, yubkali variantini olsanglar bo'ladi. Bularni yubkalarni ham карман lari bor modelda, qaranglar, кофточка qismlarini ham карман lari bor. Bularni xohlasanglar, boshqa narsalar bilan ham kiyaversanglar bo'ladi. Egnimga kiyib olganimni ham yaqinroqdan ko'rsatib beraman. Matosi issiqqina, yumshoqqina, yengilgina variantda. Ozgina скромный likni yoqtiradigan obunachilar uchun zo'r variant hisoblanadi. Bularni размер lari boshlanadi o'zbek размер ga o'girganda 46 размер dan 56 размер largacha. Faqat tez ulgurib olinglar, tez tugab ketyapti. Matosi shunaqa zo'r variant, ishoninglar. Mato o'zga dunyo, o'zga mavzu, o'zga tema. Qaranglar, bu variantimizga nima deysizlar? Xohlasanglar, shimli varianti, xohlasanglar, yubkali varianti. Bularni ham yaqinroqdan sizlarga ko'rsatib beraman. Yubkali variantini qaranglar, xohlasanglar, замок ini oxirigacha o'tkazib, стойка yoqqa qilsanglar bo'ladi, xohlasanglar, yoqachali variant qilib kiyasizlar. Qo'l qismlari ham juda chiroyli variantda ishlangan. Cho'nchaklari bor modelimiz, yubkalarni ham mana ko'rsatib o'taman. Cho'nchaklari bor modelda. Yubkalarning yonlari кофточка qismiga shunaqangi moslashtirilgan varianti. Rosa zo'r turadi, keyingina уже qomatinglarni bilintirib qo'ymaydi. И shimli variantini ham ko'rsatib o'taman. Bularni ham yoqalari именно o'shanaqa ishlangan. Yoqani xohlasanglar, oxirigacha ham yopasizlar, xohlasanglar, ochib olasizlar. Shunaqa brendi tushgan, cho'nchaklari bor. Mana shimlari ham kengina variantda ishlangan. Ko'ryapsizlar, qanaqangi zo'rlarni olib kelyapmiz. Narxlari 680 ming, 700 ming so'm narxlarda. Размер larni yana qaytadan eslatib o'taman: 46 размер dan 56 размер gacha. Faqat tez ulgurib olinglar, sonlari kam qavatda. Hammanglar magazinda kutib qolamiz, kelaverasizlar. Eng zo'rlari eng zo'rlar uchun. Magazin lokatsiyasi: Toshkent shahar, Uchtepa tumani, Farxadskiy dehqon bozori yonginasida joylashgan. Yanada to'liq ma'lumot uchun pastdagi raqamga murojaat qilasizlar. Hammanglar magazinda kutib qolamiz.